Ay! Oltiqam yo'q-ku, muncha baqirasiz. Qo'rqaman-da. Qorningiz to'qmi ish qilib? Yo'q, qornim och. Kapinsa olyapsiz-ku, qorningiz to'q bo'lishi kerak edi. Meni qayerdan qornim to'q bo'lsa? Kun bo'yi ko'chada ishlayman, qornim ochda. Manga bo'lmasa mana yo'ling. O'zizga kelasiz. Yo'q, e. U chempion sendvichku. Samarqandda ishlab chiqaramdi. To'ppa-to'g'ri. Qashqadaryo bilan mana unda ham bor, Buxoroda ham bor ha bu. Zo'r. Lekin buni yeyolmayman, sizniki-ku bu. Yo'q, menda yana bor turibdi. Yetadi. Bo'lmasa yana bitta bering. Qorin to'q bo'lishi kerak deyapsiz-ku. Mana marhamat. Bittaga to'ymayman-da. Siz tayyorlavering, men yeb olay. Asal qiz. O, nima bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Короче, to'q qorinman demanglar, och qorinman desanglar sevich beryapti. Ukol olish kerakmi? Ha, bitta natriy xlor orasida bo'ldi. Ha, undan askarbinka olaman. Askarbinka olma. Nimaga? Ishtahangni ochib oladi, keyin kun bo'yi qiynalib yurasan. Ha, bu yog'i ham bor. Man ketdim. To'xta. Kechadan men ovqatlanmadim, man kiray. Man nima qilay? Bitta bitta kir. Jang ber mangu manga, jang ber. Keldi va nihoyat bizga ham yetib keldi. Mana shunga tushamiz endi. Birinchi marta tushim rostdan. Televizorda ko'rardim, yo internetda ko'rardim. Endi mana jamoa bilan birinchi Живой ko'ramiz, Живой ha? ko'ramiz. Lekin mana shu akamlarni hammasini taniyman. Zo'r janglar bo'ladi menimcha. Bu professional jang bo'ladi, xudo xohlasa. O'zlari milliy brend. Ber menga jang. Joy uka. Man boksga qatnaganman uka. Sen mani alay balay deb o'ylayapsan. Chap qo'lga kiyilardi bu. Qaysi qo'lniki? Hurmat, hurmat bilan. Yoraman. Yoraman. 7-da xudo xohlasa ko'rishamiz. Ko'payib ketdi-da. Ha, Humo arenada kelib, chiroyli, O'zi mana hurmat bilan. kiygandan keyin odam duxi Odam shunaqa qo'shib ketib qolar ekan. 7-fevral Humo arenada bo'lyaptimi? Boramiz xudo xohlasa, hamma jangni ko'ramiz, tomosha qilamiz. Kelinglar, birgalikda tomosha qilib mazza qilib ketamiz. Haqiqiy jangni ko'ramiz, haqiqiysini. Professional. O'zimizni haqiqiy o'zbek jangchilarini поддержка qilamiz, давай. Jasko akaga ham omad. Dushi bratан.